Коррупция, ijtimoiy, ma'naviy, iqtisodiy, siyosiy muammolar keltirib chiqarishga sabab bo'luvchi illat. Shu bois ham unga qarshi kurashish choralarini ko'rish, maxsus dasturlar, usullar ishlab chiqish va amaliyotda qo'llash doimo dolzarblik kasb etadi. Bu boradagi ISO standarti korrupsiya holatlarining oldini olish, aniqlash, zarur choralarni ko'rish hamda uning xavfini kamaytirishga yo'naltirilgan aniq, samarali chora-tadbirlarni amalga oshirgan tashkilotlarga beriladi. Mazkur standart sertifikatiga e'tibor qiling, Adliya vazirligi huzuridagi intellektual mulk agentligi ham munosib topildi. Ta'kidlash joizki, agentlik mazkur sertifikatni davlat tashkilotlari ichida dastlabkilardan bo'lib qo'lga kiritdi. KPMG kompaniyasi ekspertlari bilan birgalikda to'liq tahlil qilib chiqildi agentlik faoliyati va tahlil qilish jarayonida 145 ta korrupsiyaga holatlarga olib kelishi mumkin bo'lgan omillar 10 ta agentlik faoliyati yo'nalishlarida aniqlandi. Mana shu ishlarni olib borish natijasida agentlikda 17 ta ichki hujjat qabul qilindi. Bevosita mana shu korrupsiyaviy illatlarni imkoni boricha agentlikda kamaytirish uchun agentlikning faoliyatining ochiqligini, oshkoraligini ta'minlash eng asosiy vazifa sifatida qo'yildi. Va shu nuqtai nazardan agentlik faoliyatini to'liq avtomatlashtirishga alohida e'tibor qaratildi va shu bilan birgalikda talabnomalarning onlayn orqali topshirilishi va topshirilgan talabnomalarning esa bir kun ichida onlayn e'lon qilinib borishi ham bu korrupsiyaviy elementlarning oldini olishga xizmat qildi. Tizimning joriy qilinishi agentlik faoliyatining ish samaradorligining yanada oshishiga xizmat qiladi. Byurokratik to'siqlarning oldini olishiga ham xizmat qiladi. Intellektual mulk agentligi korrupsiyaga qarshi kurashish tizimini KPMG xalqaro tashkiloti bilan hamkorlikda yaratdi va bosqichma-bosqich takomillashtirib bormoqda. Birlashgan Millatlar Tashkilotining taraqqiyot dasturining O'zbekistonda samarali hisob beruvchi va shaffof boshqaruv institutlari orqali korrupsiya ga qarshi kurashish loyihasi mutaxassislar agentlikning hujjatlar yuritishi, ochiq va oshkoralikni ta'minlash, korrupsiyaga qarshi kurashishga oid normalar kiritilishida ko'maklashdi. Борьба с коррупцией ведётся не первый год. Korrupsiyaga qarshi kurashish jarayoni bir necha yillardan beri davom etadi. Har bir mamlakat bu illatga qarshi kurashishda turli usullardan foydalanmoqda. Bu jiddiy va murakkab jarayondir. 2016-yilda unga qarshi kurashishning jahon standarti qabul qilindi. Ishlab chiqilgan tizimni qo'llash, ya'ni sertifikatlash orqali esa nafaqat ayni yo'nalishda ma'lum tadbirlarni o'tkazish, balki jarayonni baholash, nazorat qilish mumkin. Ushbu tizim faqatgina korrupsiya sodir etganlarni jazolashni ko'zda tutmaydi. Bu holatning kelib chiqish sabablarini o'rganish, vaziyatni to'g'ri baholash va shu orqali korrupsion vaziyatlarni kamaytirish imkonini beradi. Xalqaro sertifikat mamlakatimizning jahon maydonidagi imiji va reytingiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Boisi uni qo'lga kiritish uchun qo'yilgan talablar ham dunyo tajribasining eng maqbul jihatlarini o'z ichiga olgan bo'lib, faqatgina amaliy, samarali usullar va chora-tadbirlarni bajarishni nazarda tutadi.